assalomu alaykum qadrli o'z dasturi foydalanuvchilari bugungi video darsimiz o'z dasturi majmuasida dori darmon kirimi hujjatini qanday qilib hosil qilish usuli buning uchun dasturning hujjatlar va u yerdan dori darmon hisobi va u yerdan dori darmon kirimi qismlariga o'tilisadi va ochilgan sahifada yaratish plus tugmasini bosiladi ko'rib turganingizdek bu yerda hujjatimiz uchun kerak bo'ladigan katakchalar mavjud bo'lib ularni to'ldirib chiqish talab etiladi uzasbo dasturi tartib raqam katakchasini avtomatik tarzda shakllantiradi hisob faktura raqami katakchasini hujjatimizga qarab qo'lda kiritish imkoniyatiga egamiz va mos ravishda işte sana katakchasini ham dasturimiz avtomatik joriy sana bilan shakllantiradi va biz uchun kerak bo'lgan sanaga qo'lda o'zgartirib qo'yish imkoniyatiga egamiz hozirgi vaqtda dasturimizda ishonchnomalar ro'yxati yuritilmayotganligi sababli ushbu ishonchnoma katakchasini bo'sh qoldirish imkoniyatiga egamiz bo'lim katakchasini dasturda shakllantirilgan bo'limlar ro'yxatidan birini tanlab olamiz albatta biz uchun keraklisi moddiy javobgar shaxs katakchasida mos ravishda dasturda shakllantirilgan moddiy javobgar shaxslar ro'yxatidan keraklisini tanlab olamiz tmq ga qilingan xarajatlar qismida o'tkazmalar ro'yxatidan biz uchun kerakli bo'lgan o'tkazmani tanlab olamiz debit va kredit subshotlar ro'yxatidan biz uchun keraklisini tanlab qo'yamiz oluvchi katakchasida oluvchilarimizning yakka tartibdagi tadbirkor yoki mas'uliyati cheklangan jamiyatlar inn va inpslari orqali qidirib topish imkoniyatiga egamiz va bu orqali ularni terib o'zimiz uchun keraklisini tanlab olamiz shartnomalar katakchasida biz uchun kerakli shartnomani tanlaymiz va plus tugmasini bosamiz summa hamda mazmuni katakchalarini qo'lda yozish imkoniyatiga egamiz shundan so'ng dori darmon kirimi qismiga o'tamiz va u yerda ham mos ravishda o'zimiz uchun kerak bo'lgan o'tkazmalar ro'yxatidan o'tkazmani tanlab olamiz va debit hamda kredit subladan ro'yxatdagi o'zimiz uchun keraklisini tanlab qo'yamiz tovar moddiy zaxiralar katakchasida biz uchun kerak bo'ladigan tmz vositasini tanlab o'ng tomonga o'tkazib olamiz va qo'shish tugmasini bosamiz shundan so'ng ushbu tmzmizning narxi hamda miqdorini qo'lda yozib tekshirish hamda saqlash tugmalarini bosish orqali hujjatimizni saqlab olamiz e'tiboringiz uchun rahmat